Chindan ham bugun yurtimiz yangicha zamonaviy qiyofa kasb etmoqda. Toshkentni so'nggi 3 yildagi ko'rinishi avvalgisi bilan tubdan farq qiladi. Yangi sitilar, yangi yo'llar, yangi manzillar, yangi O'zbekiston qiyofasida namoyon bo'lmoqda. Aytish joizki, so'nggi paytlarda bu orqali o'ziga xos qurilish tajribasi ham shakllandi. Bugunda ulkan qurilish maydoniga aylangan yurtimizda sohaga malakali mutaxassislarni jalb etish, kadrlarni tayyorlash muhim masaladir. Bu jarayonda esa ulkan qurilish maydoniga aylangan yurtimizda sohaga malakali mutaxassislarni jalb etish, kadrlarni tayyorlash muhim masaladir. Shu boisdan oliy ta'lim muassasalariga jahon qurilish sanoati tajribasi asosida ta'lim berishni joriy etish, quruvchi arxitektorlarni tayyorlash maqsadida jahonning yirik oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda qo'shma fakultetlar tashkil etishga alohida e'tibor qaratilyapti. Tahlillarga ko'ra, hozirda yurtimizdagi oliy ta'lim muassasalarida mustaqil davlatlar hamdo'stligi, Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropaning qator nufuzli oliy o'quv yurtlari bilan hamkorlikda qo'shma ta'lim dasturlari asosida o'qitish qamrovi kengaymoqda. Birgina o'tgan o'quv yilining o'zida AQSh, Germaniya, Fransiya, Italiya, Finlandiya, Niderlandiya, Turkiya, Indoneziya, Isroil va boshqa 22 ta davlatlarning 104 ta yetakchi universitetlar bilan hamkorlikda qo'shma ta'lim dasturlarida kadrlar tayyorlash yo'lga qo'yildi. Bugungi kunda esa AQSh, Buyuk Britaniya, Koreya Respublikasi, Rossiya, Hindiston, Singapur, Malayziya va boshqa davlatlar bilan hamkorlikda jami 22 ta xorijiy oliy ta'lim muassasalari va filiallari faoliyat ko'rsatmoqda. Ana shunday nufuzli universitetlardan biri Koreyaning Adju universitetidir. Ushbu ta'lim dargohining filiali mamlakatimizda ham faoliyatini boshladi. Ma'lumot o'rnini aytib o'tamiz. Toshkent shahridagi Adju universiteti prezidentimizning Toshkent shahrida Adju universitetini tashkil etish to'g'risidagi qarori asosida Koreya Respublikasining Adju universiteti bilan hamkorlikda tashkil etilgan. O'zingiz ham bir vaqtlar dunyoda nufuzli hisoblangan Adju universitetining talabasi bo'lgan ekansiz. Universitet haqida ozgina ma'lumot bering. Men 2000-yilda shu Adju universitetiga kirganman, talaba bo'lganman. 4 yil Adju universitetida o'qiganman. Adju universiteti Suvon shahridagi shaharda joylashgan. Bu juda mashhur bir Koreya universitetlaridan 10 talikka kiradigan universitetlar hisoblanadi. Ko'proq shu injenerlik yo'nalishlar bo'yicha, muhandislik bo'yicha mashhur dunyoda 200 ta reytingda universitetlar kiradi. Endi men o'sha paytda o'qib yurganimda hech qachon o'ylamaganman, shu qachondir Toshkentda ham shu universitet ochiladi deb. Universitetimiz O'zbekiston Respublikasi prezidentining Toshkent shahridagi Adju universitetini tashkil etish to'g'risidagi qaror asosida tashkil etilgan bo'lib, bugungi kunda 3 ta fakultet ochish nazarda tutilgan. Universitetimiz aslida hozir hududimiz 7 gektar joyda joylashgan bo'lib turib, 3 bosqichda tashkil etiladi. Bu yil mana oldingi avvalgi Yashnobod qurilish kollej binosida turibmiz. Bu hozir birinchi binomiz bo'lsa, bu yil bitgan. Keyingi yil esa mana keyingi qo'shni oynadan ko'rib turgan binoda joylashgan Yashnobod temir yo'l kolleji binosi bo'ladi. Bu 1 yildan keyin remont bo'ladi. Ikki uchinchi bosqichimizda shuni orasidagi hududda yangi bino barpo etilishi ham nazarda tutilgan. Demak, universitet kengayadi. Bu yil xudo xolasa bizning rejamiz bo'yicha shu prezident qarori bilan belgilangan 420 ta kvota olish nazarda tutilgan. 3 ta yo'nalishga 140 tadan talaba olish niyatimiz bor. Endi bu eshitgan bo'lsangiz, bizda subsidiya bo'ladi. Davlat tomonidan ko'magi asosida o'zi kontrakt narxi bizda 52 million deb belgilangan bo'lsa, shundan talabalar atiga 7-8 million yo'nalishiga qarab turib, 7-8 million so'm tashkil etadi. 1 yillik to'lov miqdori. Bugungi kunda respublikadagi xorijiy oliygohlar orasida bunday imkoniyat yo'q. Biz mana ko'rib turibmizki, universitetni dizayni ham, ya'ni binolarini tuzilishi ham, qurilishini dizayni ham o'zgacha. Bunga ko'proq nimalarga e'tibor qaratyapsizlar? Xonalarimiz mana ko'rib turibsiz, Koreyanga o'xshagan bo'lib qurilgan. Hozirgi kunda mana biz niyatimiz, xudo xolasa, mana shu darvozadan kirishdan boshlab shu Koreyaga kirgandan baravar bo'ladi. Koreyadagi Adju universitetga kirganday bo'ladi. Albatta, shu muhitni yaratmoqchimiz. Shu xuddi Koreyada Adju universitet qandoq bo'lsa, xuddi shuna qilib bu yerda ham yaratmoqchimiz. Chunki bu birinchi Adju universitetining Koreya Respublikasi Adju universiteti birinchi xorijiy filiali. Shu yerga kelgandan keyin talabalar xuddi Koreyaga kelgandek o'zini his qilish kerak. 80-90% ishlarimiz bitgan. Umuman Adju universitetini muhiti, ko'rinishi bu yerda namoyon bo'ladi, shakllanadi. Albatta. O'qituvchilargacha o'qitish
uslubiga ham qanchalik e'tibor qaratdi? Bugungi kunda mana Adju universitetining vakillari ham kelishgan. Birinchi prorektori bo'lmuş J. Iklim professori kelgan. Yana bir nechta professor o'qituvchilari kelishgan. Ular to'liq Koreya standarti bo'yicha o'sha o'quv jarayonini olib borishga kelishilgan. Shu narsa ham prezidentimiz qarorlarida belgilangan, belgilab o'tilgan. Ular o'sha yuqori standartdagi Koreya ta'lim tizimini bu yerga olib kelish niyatidan kelishgan. Universitet talabalarga bakalavriatning 3 yo'nalishi, ya'ni arxitektura, elektrotexnika va kompyuter muhandisligi hamda qurilish muhandisligi bo'yicha ta'lim beradi. O'qitish faqat ingliz tilida olib boriladi. O'qituvchilarning kamida 25% Koreya Respublikasidagi Adju universiteti professorlari hamda chet ellik mutaxassislardir. Avvalo O'zbekistonga xush kelibsiz. Adju universitet haqida gapirib bera olasizmi? I'm very glad to have an interview and introduce our Adju University here. Adju universiteti Janubiy Koreyaning Suvon shahrida joylashgan. Suvon va Seul shaharlari o'rtasidagi masofa 30 kilometrni tashkil etadi. Yana bir tomoni, mazkur universitet Samsung kabi nufuzli kompaniyalarga juda yaqin joylashganligi. Oliygohning ko'plab tadqiqotchilari bu kabi kompaniyalarda hamkorlikda amalga oshiriladi. Adju universitetining kuchli tomonlaridan biri bu muhandislik yo'nalishi bo'lib, ushbu yo'nalish bo'yicha malakali mutaxassislarni chiqaradi. Shuni ayta olamanki, oliygohda 4 ta top yo'nalish bor: muhandislik, tibbiyot, IT, biznes. Biz bularni EMBA deb ataymiz. Biz mazkur loyiha ustida 2 yil davomida ishladik va hozir ko'rib turibsiz, biz universitet sifatida ochildik. Adju bilan O'zbekiston munosabatlari uzoq va kuchli hamkorlikka egadir. Bu yerda ko'rib turibsizki, O'zbekistondagi mashinasozlik yo'nalishi bo'yicha samarali hamkorlik olib boryapmiz. Ta'lim tizimidagi bu kelishuv ham o'ylaymanki, yaxshi natija ko'rsatadi. O'zavto bilan hamkorligimizni ham alohida ta'kidlash kerak. Bu korxona Koreyaning Daewoo kompaniyasi ishtirokida qurilgan. Mazkur kompaniyaning direktori Adju universitetining asoschilaridan biri hisoblanadi. Ya'ni biz 1973-yilda tashkil topganimizda Daewoo kompaniyasining direktori shaxsan o'z hissasini qo'shgan. Bu universitetdagi yo'nalishlar haqida ma'lumot bering. Three departments, but mainly we can divide them to two areas. Bu yerda hozirgi kunda 3 ta fakultet bor: arxitektura, qurilish muhandisligi va kompyuter elektrika muhandisligi. Biz asosan ushbu yo'nalishlarni 2 ta katta sohalarga ajratdik: arxitektura va qurilish muhandisligi birgalikda va kompyuter elektrika muhandisligi. Ushbu yo'nalishlarni ochilishiga sabab bor: Koreya rivojlanish tarixida qurilish bo'yicha katta tajribaga ega. Mamlakatda ko'p yillar davomida katta qurilish ishlari amalga oshirilgan. Bundan tashqari, biz hozirgi kunda Uzoq Sharq, Singapur, Indoneziya kabi mamlakatlarga borib, qurilishlarni amalga oshiryapmiz. O'ylaymanki, O'zbekistonga qurilish arxitektura bo'yicha malakali mutaxassislar kerak, chunki rivojlanish yo'lida bu muhim omillardan biri hisoblanadi. IT kompyuter muhandisligi yo'nalishi esa bevosita Samsung, LG kompaniyalari bilan bog'liq. O'zbekiston uchun Koreya o'z tajribasi va bilimlari bilan bo'lishishga tayyor. Bu sohalardan biri IT yo'nalishi hisoblanadi. Albatta, bu kelajak bilan bog'liq, lekin IT sohasidagi mutaxassislarni yetarli bilim va ko'nikmalarga ega qilib tayyorlasa, O'zbekistonning kelajagi uchun, rivojlanishi uchun katta hissa qo'shgan bo'lardi. Yana shuni ta'kidlab o'tish kerakki, Toshkentdagi Adju universiteti Koreyadagi Adju universiteti bilan bir xil bo'ladi va hamma darslarimiz ingliz tilida olib boriladi. Umuman kelajakda bu universitetni kengaytirish borasidagi rejalaringiz qanday? Now we start these two areas. Keyingi yildan boshlab yana 2 ta yo'nalishni ochmoqchimiz. Birinchisi bu IT biznes, axborot texnologiyalari biznesi. Bu noan'anaviy soha bo'lib, 2 ta yo'nalishni o'z ichiga hamrab oladi, ya'ni biznes va axborot texnologiyalari. Keyingi yo'nalishimiz esa iqtisod sohasi. Shuni alohida qayd etamanki, taxminan 50 yil oldin Koreya dunyoning eng kambag'al davlatlaridan biri bo'lgan edi va hozirgi kunga kelib, Koreya rivojlangan mamlakatlar safiga qo'shildi. Bizning mamlakatimiz o'z rivojlanish tajribasini O'zbekistonga ulashishga tayyor. Ahamiyatlisi, bu universitetni tugatgandan so'ng bitiruvchilar Koreya Respublikasidagi Adju universitetining xalqaro diplomiga ega bo'ladilar va u dunyoning barcha nuqtalarida tan olinadi. Ayni kunlarda 2020-2021 o'quv yili uchun universitetga hujjat qilish jarayoni onlayn tarzda tashkil etilgan. Bu borada filialda maxsus call markaz tashkil etilgan bo'lib, bu yerda malakali mutaxassislar ish olib borishmoqda. Ko'rib turibsiz, hozir bu yerda qabul komissiya ishtirokchilari, ya'ni xodimlari o'z faoliyatini olib bormoqda. Bu xonadagi xodimlarimiz telefon orqali murojaatlarini qabul qilishyapti. Kerak bo'lsa, kompyuter orqali har bir abituriyentimizga hujjat topshirish ketma-ketligini, nima hujjat kerakligini va qanday registratsiyadan o'tish kerakligini ketma-ketlik tarzda tushuntirib olib borishmoqda. Hozir kunda Toshkent shahridagi Adju universiteti 140 ta
har bir yo'nalishimizga, yana bir marta ta'kidlab o'taman, 3 ta yo'nalishimiz bor. Har bir yo'nalishimizga 140 tadan subsidiyalik joy belgilangan. Subsidiyalik joy degani bu prezident qarori bilan 80% dan ortiq kontrakt miqdori davlat tomonidan to'lab beriladi. Yillik kontrakt summamiz 52 million so'mni tashkil etadi va shundan talaba aynan 7 million 100 ming so'mini to'laydi o'qish uchun. Qolgan miqdorini esa davlat tomonidan 4 yil o'qish mobaynida talaba uchun to'lab keladi davlat. Bu o'rinlarimiz albattaki cheklangan. Yuqorida aytib o'tgandek 140 tadan har bir yo'nalishimizga, ya'ni jami 420 ta subsidiyalik odam olamiz. Undan tashqari joylarimiz chegaralanmagan. Misol uchun abituriyent 52 million so'm bilan o'qish istagini bildirsa, biz albattaki qabul qilamiz va bu abituriyent o'z nomzodlarini ariza orqali berishlari mumkin. Assalomu alaykum. Kirish imtihonlari ingliz tili, matematika va fizika fanlaridan o'tkaziladi. Imtihonlarni o'tkazish, shuningdek talabalarni qabul qilish to'g'ridan-to'g'ri Koreya Respublikasining Ajo universiteti vakillari tomonidan amalga oshiriladi. Har bir abituriyentning fikrlashi, dunyoqarashi ham hisobga olinadi. O'qish va amaliyot hamohang olib boriladi. Elektrotexnika, IT yo'nalishlarida amaliyot jarayonlari Koreyaning nufuzli kompaniyalarida o'tkaziladi. Bu orqali talabalar bilim va ko'nikmalarini mustahkamlaydi. Asosiysi, mazkur universitetni tamomlagan yoshlar ish bilan ta'minlanadi. Men bu yerga kelganim va o'zbek yoshlari bilan ishlashdan xursandman. Men Toshkentdagi Ajo universitetida oktyabr oyidan ushbu soha bo'yicha ishlab kelyapman. Mazkur oliygoh nufuzi baland universitetlardan biri hisoblanadi. Ayniqsa muhandislik, tibbiyot, axborot texnologiyalari, iqtisod yo'nalishlari bo'yicha. Men ishonamanki, Toshkentdagi Ajo universitetida iqtidorli, bilimga chanqoq o'zbek talabalar o'qiydi va biz o'z tajribamiz va bilimlarimiz bilan bo'lishamiz. Men O'zbekistonni yaxshi ko'raman. Katta rahmat. Koreya Respublikasidagi Ajo universitetini magistratura bosqichida o'qiganman. U yerni tamomlaganimdan so'ng O'zbekistonga keldim. Suhbatlardan o'tib, shu yerga ishga qabul qilinib, hozir xodim sifatida o'z ish faoliyatimni boshladim. O'zbek tilidan tashqari o'zbek, rus, ingliz, koreys tillarini bilaman. Hozirgi kunda juda yoshlarimizga imkoniyatlar katta. Masalan, misol qilib aytadigan bo'lsam, o'zim shu universitetni diplomi olish maqsadida Koreya Respublikasiga borib o'qigan bo'lsam, hozirgi kunda esa bu universitetni filiali Toshkentda ochildi. Boshqa davlatlarga borib o'tirmasdan shu yerni o'zida ham bakalavr bosqichida o'qib, Koreya Respublikasida o'sha universitet bilan bir xil diplomlarni olib, xalqaro diplomga ega bo'lishlari mumkin. Xulosa sifatida ta'kidlash lozimki, so'nggi yillarda mamlakatimizda ta'lim tarbiya tizimini rivojlantirish davlat siyosatining asosiy g'oyasiga aylanib, yoshlarning jahon andozalariga mos sharoitlarda bilim olishi, kasb egallashlari, umuman yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar markazida yosh avlod haqidagi g'amxo'rlik masalasi ustuvor ekanligidan dalolatdir. Bunday bo'lishi tabiiy albatta, zero aynan yosh avlod har qanday yuksalish va taraqqiyotning, jumladan yangi renessans poydevorini yaratishning harakatlantiruvchi kuchidir.